Kafkas frontu da sunurizliklerimle malum olgan daşnaksatın faaliyyazı. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadımlarının özleri hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul ile uğruşup kün ötü deyip tasım. Bu zaman yıkılası bir düşüde kıyır. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok. Assalomu alaykum. Bu surat Sulton Muhammad Shayboniyxon davrida chizilgan surat. Dastlab bu suratni ko'rganimda Shayboniyxonning bosh kiyimi diqqatimni tortgan. Sababi Walt Disney ishlagan Robin Hood multfilmida aynan Robin Hoodning bosh kiyimi va kamon o'qlari xuddiki bobomiz Shayboniyxonning suratida chizilgan kamon o'qlari va bosh kiyimining xuddi o'zginasi edi. Demak, yevropaliklar Shayboniyxon tarixini yaxshi o'rgangan. Chunki tarixdan ma'lumki, Shayboniyxon mohir kamonchi bo'lgan. Aynan 2-chi Renessans Shayboniyxon davrida amalga oshirilgan. Uning nozik g'azallari va devoni bo'lganligini olimlar aytishmoqda. Afsuski, Sovet paytida Shayboniyxon nomi qora qilinib, unga nisbatan ko'p bo'xtonlar uyushtirildi. O'zbek davlatchilik tarixida esa Shayboniyxonning o'rni beqiyos. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu surat Shayboniylar davlatining asoschisi Muhammad Shayboniyxonga taalluqli. Bu suratni ham tarixi bor. Bu suratning chizilishidan oldin biz Shayboniyxon haqida ozgina suhbatlashsak. Muhammad Shayboniyxon kim edi? Muhammad Shayboniyxon o'z zamonasining yirik sarkardalaridan, fan arbobi, shoir, tasavvuf olimlaridan va yangi bir davlatga asos solgan podshohlardan biri edi. Shayboniyxonni biz uzoq yillar adabiyotda ham, tarixda ham, shu hattoki darsliklarda ham u haqda ko'proq salbiy obraz sifatida gavdalanadi ko'z oldimizda. Chunki o'sha davr, sobiq shuro davrining asosiy siyosati shunday bo'lganki, saroy shoirlari, saroy vakillari, shohlar, feodallar deb shu qolib asosida bizning buyuk ajdodlarimizni ijobiy va bashariyatga qilib ketgan yaxshi amallarni bekitishga harakat qilishgan. Chunki Muhammad Shayboniyxon nafaqat podshoh, nafaqat shoir, u vatan uchun kurashgan shaxs ham edi. U vatan ozodligi, e'tiqod, ajdodlarining e'tiqodini saqlab qolgan shaxs sifatida ham tarixda qolgan. O'z davrining mashhur allomalari, xususan Kamoliddin Binoyi o'zining Shayboniy nomasida, Muhammad Solih ham o'zining Shayboniy nomi asarlarida Shayboniyxonning portretiga chizgilar chizishadi, uning haqiqiy jihatlarini. To'g'ri, Muhammad Solihning Shayboniy nomasini ayrim olimlar bu asar orqali Shayboniyxon nihoyatda ilohiylashtirib yuborilgan deyiladi. Lekin asarni o'qib chiqqan inson biladiki, Shayboniyxon haqida hatto dushmanlari ham yaxshi nom bilan eslashgan. Xususan Shayboniyxon haqida Tarixi Rashidiyda ham, Mahmud Valiyning asarida ham, Eron shohi Ismoil Safaviyning o'g'li Som Mirzoning Tarixi Somiy asarida ham ko'plab ma'lumotlar keltiriladi. Shayboniyxon biroz qattiqqo'l va shijoatli inson bo'lgan. U dastlab Dasht Qipchoqda o'sha Abulxayrxonning o'g'li Budoq Sulton oilasida dunyoga keladi. Budoq Sultondan bizga ma'lumki, Abulxayrxonning 20 ga yaqin o'g'illari bo'lganligi haqida ma'lumot bor. Shular orasida eng suyukli o'g'li bu Budoq Sulton bo'ladi. Budoq Sulton yoshlik chog'idayoq, 20-21 yoshligidayoq olamdan o'tadi. Undan ikki o'g'il, Muhammad va Mahmud Sultonlar qoladi. Muhammad Shayboniyga Abulxayrxon o'zi ism qo'yadi. O'sha turkiylarda xos bir an'ana bo'lgan farzandga ikki xil ism qo'yish. Birinchisi islom an'analariga asosan Muhammad ismini qo'yadi. Ikkinchisi esa o'sha Abulxayrxon o'zi turkiylarning, ya'ni mo'g'ullarning Shaybon urug'idan bo'lganligi sababli nabirasiga Shaybonxon, ya'ni bobosi Shaybonxonni ismini qo'yadi. Muhammad Shayboniyxon jasur, dovyurak va bobosi Abulxayrxonga o'xshash qo'rqmas inson bo'lib voyaga yetadi. Dastlab Movarounnahrga u ta'lim, ilm olish uchun Temuriylar saroyida, dastlab o'sha Samarqand, Toshkentga kelib tahsil oladi. Va Movarounnahrda
Timuriylar o'rtasida bo'ladigan toj taxt uchun kechadigan kurashlarni guvoh bo'lgach, aytadiki, bu toj taxt uchun bo'ladigan kurashlar natijasida eski bir chinor qulash arafasida deydi. Shundan vaziyatdan foydalanib, o'zining atrofiga tarafdorlarni yig'ib, sekin o'zining davlatini tuzishga kirishadi va 1487-yilda Xorazm ishg'ol qilingandan keyin 1499-yil 1500-yillarga kelib Samarqand taxtini egallaydi va Movarounnahrda Shayboniylar sulolasiga asos soladi. 1510-yilda Qizilboshliklar boshlig'i hukm asoschisi Ismoil Safaviy Eronda o'zini Safaviylar imperiyasiga asos solgandan keyin Shayboniy xon bilan siyosiy ziddiyatlarga kelishadi. Chunki Xuroson masalasi turibdi. Bu yerda Xurosonni egallash uchun Safaviylar qo'shin jo'natadi. 1507-yilda Xuroson hukmdori Husayn Bayqaro vafotidan keyin Xurosonda toj taxt uchun aka-uka shahzodalar o'rtasida qonli janglar bo'lib o'tadi. Muzaffar Mirzo va Sulton Husayn Bayqaroning ikki o'g'li Badiyuzamon va Muzaffar Mirzo o'rtasidagi jangdan foydalanib, Shayx Muhammad Shayboniy xon Hirotni egallaydi. Muhammad Shayboniy haqida Bobur ham o'zining Boburnoma asarida Shayboniyga ayrim ta'riflarni berib o'tgan, ba'zi bir salbiy fikrlari ham uchraydi. Buni biz xolis tushunishimiz kerak, chunki bular ikkisi ham shoh, ikkisi ham shoir, ham shoh, ham bir yangi bir sulolaning asoschilari. Lekin tarix taqozosi bilan, siyosat taqozosi bilan bular ikki xil bir-biriga zid bo'lgan davlat qurishdi. Ya'ni o'sha qulashi aniq bo'lib turgan Temuriylar davlatini saqlab qolish uchun harakat qildi Bobur. Qulashi aniq bo'lgan bir davlat, xalqning tinkamadorini quritgan, toji taxt uchun bo'ladigan kurashlar, Temuriylar o'rtasidagi maishatparastliklar ko'payib ketgandan yangi bir imperiya qurishligi lozim holatda tarix sahnasiga Shayboniy xon kirib keldi. Biz Boburni, Sohibqiron Temurni qay darajada suysak, o'zimizning ajdodimiz o'laroq e'zozlasak, Muhammad Shayboniy xonni ham, Shayboniylar va Ubaydulloh xonni ham biz e'zozlashimiz kerak. Zero ular bizning davlatchiligimiz, o'zbek davlatchiligining yorqin namoyandalaridan biridir. Qadrli teletomoshabinlar, agarda sizning uyingizda ham mana shunday noyob tarixiy suratlar, rasmlar bo'lsa, bizga murojaat qiling va albatta suratni tarixini yozib, ushbu Telegram kanalimizga jo'natib yuboring. Yil yakunida esa eng yaxshi surat tanlovida sizlarni taqdirlash niyatimiz bor. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Kavkaz frontida sunrezliklari bilan ma'lum bo'lgan dashnaksatning faoliyati. Birinchi toifa 3613-tasi qotildi, deb qilinadi. Kuch ishlatish organlari xodimlarining o'zlari ham qatl qilinganda, biz Jaloliddinni faqat qo'lda qilich o'g'il bilan urushib kun o'tdi deb tasavvur qiling. Bu zamonga xulosa berish juda qiyin. Murakkab zamon. Turkistonda ocharchilik, qahatchilik yo'q.